Egalariga topshiramiz. Xo'p, bu kontentimni asosan YouTube'da kuzatadigan mijozlarimiz uchun bo'ladi. Xudo xohlasa, sizlarga ham alohida o'yinlar tashkillashtiramiz. Sovg'a yutib olish xohlamaysizmi, opa? Sovg'a magazin mehdan, imperiyadan. Sovg'a o'ynash xohlamaysizlarmi yutib olishni? 3 kishi topsanglar bo'ladi. Qarashaveradi oyingizlar. Sovg'aga bersanglar ham bo'lardi, yutqizsak ham. O'zi bilasizmi imperiya shuba mehr bilasizmi? Ha, qimmatligini bilaman. Qimmat emas, sifatli. Ha, sifatli. Ha. Imperiya shuba mehr bilasizmi? Ha, bilaman, конечно, oyim ikkita shuba, yo'q, uchta shuba olganmiz. Uchta shuba olgan ekanlar imperiya shuba mehdan. Siz qachon olasiz? Opamga, oyimga, adamga. Imperiya shuba mehr bilasizmi o'zi? Oldin olganmisizlar? Imperiya shuba mehr bilasizmi? Imperiya shuba mehr profilini bilmaysiz-a? Bilasizmi? Bilmaysizmi? Bilmasangiz hozir sizga profilinglarni ulab beraman. Xudo xohlasa подписка ham bosib qo'yinglar. Siz ham подписка bosib qo'ying. Rasm ko'ryapsiz-a? 3 ta farq topishinglar kerak bo'ladi. 1 minut vaqtingiz bor. Sizga 50 ming beraman, сразу topamiz. Oh boyvuchcha, boyvuchcha, sohib jamol, qosh ko'zi popikdek, lablari esa g'unchadek. Yo'q, nima bu o'zi? Kurtka верхняя одежда. Misol uchun bittasini ochib ko'rsataman sizga. Alcantara, misol uchun норка yoqali Alcantara бежевый rangi. Ochib ko'rsang shuni ko'rsinlar. Открой, посмотри. Посмотрим, sovg'ani ko'radi. Reklama, o'yin. Sovg'a. Ya'ni 50 To'xtab ming tur. bering sizga. Hop. Qaranglar, o'sha sovg'ani kiyib oldilar ustilariga, lekin hali topganlari yo'q. Xudo xohlasa o'yinimizdan boshlayapmiz. Farq topishlari kerak bo'ladi rasmdan. 3 ta farq topsalar, xohlaganlarni tanlab olib ketaveradilar. Qimmat-qimmat narsalarni Xudo xohlasa sovg'aga beryapmiz. 1, 2, 3 ketdi opa. Birinchi farqi. Mana qo'llarida. Birinchi farqini topdingiz, ikkinchi farqi. Ikkinchi farqi boshidagi брошка si. Ikkinchi farqini ham topdilar. Uchinchi farqi emblema. Emblema. Yo'q. Voy. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q. Etiketka yo'q. Mana bu Yo'q, etiketka. yo'q, mana. Voy, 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 dod topolmayman. Заколка da bitta. Birinchisi, hop, birinchisi ketdi. Qarang, opa, sizga zo'r shart beraman. Agar har qayerda shu imperiya shuba mehdan olgan shubangiz rasmi bo'lsa, hozir ko'rsatsangiz, 1 minut ichida tanlab olaverasiz. Studiya давай yordamlashing. Qarashinglar, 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 topinglar, topinglar, topinglar. Давай yutqizdim. Bo'ldi, topolmadinglar. O'zimiz uchun topib qo'yaylik. 10 gacha sanayman. Voy, mana bu tugmasi yo'q. Tugmasi yo'q. Topdilar. Uchalovini topdilar. Qaysi birini tanlaysiz? Bular. Бордовый sidan. Бордовый mi? Voy, yana bitta bermaysizmi? Yo'q, bitta, bitta beramiz. Ikkita o'ynadik-ku. Yo'q, yordam bo'lsin deb 2 kishi o'ynadinglar. Ikkitaga qiling. 1 minut vaqtingiz bor. 3 kishi qatnashsanglar bo'ladi, bemalol. Mana sizlarga telefon. Uchta farqi. Qaranglar. Opamlar, bularni bitta ko'rsatib ketay. Yo'q boshida. Agar imperiya shuba mehdan olgan shubangizni rasmini ko'rsatsangiz desam, tekinga beraman degan edim. Rasmini ko'rsatdilar. Doimiy mijoz bo'lganingizga tanlab olib ketavering. Keling, mashinasini sizga beramiz. Agar topolmasangiz yechib olamiz sizdan. Qochib ketaman. Bering. 3 ta farqi bor. Sizlar qarashmay turinglar. Toping, ketdi. Yaqinlashtirib ko'rsangiz bo'ladi. 1 tugma, Birinchi farqini topdilar. Брошка, Ikkinchi farqini topdilar, брошка. Uchinchi. Qo'lida. Uchinchisini ham topdilar. Ham uchinchi topdingiz. Kredit necha? Bo'ldi, kiyib ketavering siz. Yo'q, to'xtang, tanlayman. Voy, tanlar ekanlar hali. Mana sovg'asi. Нет, я хочу посмотреть другие. Можно выиграть? Ha, давайте, давайте. Почти bitta so'ragan beraman. Xudo xohlasa do'konga ham kelib ko'rasiz. Xo'p, salomat bo'linglar. Xo'p, Xudo xohlasa sovg'alarimdan yutib oldilar. Haqqoniy bo'ldimi hammasi? Вообще zo'r. Haqqoniy bo'ldi. Постоянный клиент ekanlar, 3 ta shuba olishgan ekan. Bu yoqda yana 3 ta sovg'amizni tarqatyapmiz. O'yinda qatnashadi. Keyingi qatnashchilarimizda. Opa, haqqoniy bo'ldimi? Xursandmisizlar? Xursand bo'ldik, rahmat. Yaxshi kunlar kiyinglar, salomat bo'linglar. Xudo xohlasa xursand bo'lib ketishyapti. Haqqoniy bo'ldimi hammasi? Ha? Tekinga sovg'a yutib ketishyapti. Haqqoniy bo'ldi? Haqqoniy. Haqqoniy bo'ldi. Bular ham sovg'a yutdilar. Hammalisi sovg'a yutishdi. Yana kelamiz. Rahmat kattakon. Salomat bo'linglar. Amirzodga emas, shu do'konimizga borasizlar endi. Albatta. Ayoy. Rahmat kattakon. Bu videoni YouTube'dan ko'rayotgan bo'lsangiz, YouTube'dagilarga tegishli. Videoga like bosib, Telegramda 10 ta gruppaga tashlab qo'ysangiz, keyin tashlaganingizdan keyin kommentariyada telefon nomeringiz bilan ismingizni qoldirib keting. O'shanda o'zimizga aloqaga chiqamiz. Opajon, siz ham sovg'ali bo'lib oldingiz deb. Oxirigacha kuzatganingizga rahmat.